Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa, Islom Mobile'ga telefonlar kirishni boshladim. Inshaalloh, bu tovarlarimiz 100% растаможка dan o'tgan. IMEI larda hech qanaqa muammo olmaydi. Bular Samsunglar S modellarimiz. Xudo xohlasa, telefonlarimiz juda serob. Va'da ham bor. Xudo xohlasa, hammasi to'la. Samsunglar S23, 23 Ultra, 23 Plus. Xudo xohlasa, bag'da iPhone 11larimiz kelgan, 11, 11 Pro'lar, 11 Pro'lar tiniq holatda, batareykalari yuzligi, salafanlari shilinmagan. Bularni holatini A holatda deydi. 11 Pro'larimiz ham количество serob, faqat o'zimizga tezroq murojaat qilinglar. Telefonlarimiz tugab qolishi mumkin. Bag'da 11lar, 11lari ham holatlari tiniq, ideal holatda. Salafanlari shilinmagan hatto, batareykalari 100 bo'ladi. Kimga shunaqa telefonlar zarur bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ba'da Samsung S23 Ultralarimiz, xudo xohlasa, telefonlarimiz 23lar, mana telefonlarimiz to'la. Bular, xudo xohlasa, 100% растаможка dan o'tgan. Eco sim kartasi ham ishlaydi. Kimga qanaqasi telefon zarur bo'lsa, оптом va donaga o'zimizga murojaat qilaverasizlar.